istim yopilishi yaxshi, lekin menga gap ochig'i tashatari yoqmadi. O'g'li keldi. Yurgan mashinalarni ko'rsangiz havas qilasiz. Ular faqatgina arichi. Siz aytgandek, vabshi ina markalar, uyli qasr, shu asalarni aytasiz. Bizda asalarchilar bir-biridan yashiray ekan, bir-biriga o'rgatmay ekan. Germaniya bilan O'zbekistonning farqi asalarchilar, seleksionerlar edi. Bir-birimizdan shunday ahillar ko'rsangiz, aka-ukada. Germaniyada kandini bermaydi qishda. Kandini hozir beradi, hozir. Ha, qarang, rasport turishini cho'loq bo'lganman. Shunisini yaxshi ko'raman. Uchta zahri ham bor-u. Har kuni chaqib yurganda bemalol o'tiradigan hozir. Ani pulni olib kelib, aka asal oling deb tashlab ketadi-ku. Nemetskiy zaharmi deyman-da. Lekin qolgan narsalar bizdan qimmatroq menimcha. Sakkiz etaj ekan. Bizda ham Toshkentda bor. 24-sentyabr. Assalomu alaykum. 2024-yil. Almata shahrini qaysi ko'chasidamiz? Prokofiev degan ko'chasi ekan. Chiroyli do'koncha ekan. Biratola ish bilan kelib, bir ikkita shartnomalar tuzib, aynan asalarchilikka tegishli bo'lgan, hatto bitta ikkita chet el, harol chet el hisoblanadi-yu. Chet eldagi nimalar sotilyapti? Qanaqa narxda bizga qaraganda va nima yangiliklar bor? Shuni bir ko'rsataylik deb bir to'lib bitta video qo'yamiz. Do'koncha chiroyli ekan. Tashqarisi o'zidan oynalari ham 6 qarali emas, 8 qarali ekan. Shuni aytib o'tdik, o'zlari ham kulishdi. Mashinasi ham bor ekan, albatta. Kirishingizdan uje shunaqangi bir yoqimli atmosfera deydimi? Hamma yoq chiroyli. Asarlar qo'yib qo'yilgan. Еще раз, Светлан, здравствуйте. Здравствуйте. Мы уже с вами поговорили, мы уже келешим, я прошу Альдик. Все равно еще раз поздороваемся. Мы небольшой обзорчик сделаем в нашем магазине. Обязательно. Только у нас на узбекском будет. Без проблем. Короче, мы знаем, на мы бренде это борьбу чувствуем. Асоси нарсалар, сфатли нарсалар. Хтой нарсасмас, а именно фирменный лисен. Лисен на нарсалар, кузымыз что-то. Ящикларам, облетникларам. Кстати, что сами манят? Прочет там манят. ППУ ящиклар. Да. Олтрамкалик, сюда кармушкасы бар. Бұян... Фақат нарқы тенгеді. Тенгеді, ха. 2300 тенге, бұны ұзилар сеген конкуляторылды. 27 арымге ұрсилар, нарқы шық келады. Асал сақылаш ке мұны. Зұр еке, маңшы маңге жүді яқты. Асал сақыланады, крайнеге бар. Бізе де бұнарсы пластмассы челейді. Лекен бәді, кәкішті ұзына қойдасы бұлшы қылынген, жүрәлі қып ойшкен. Мен ташқары дар дармон шапка ҳамма нарса бор. Орқада исқларлари бор экан, мен сизга қараб қўйдим. Ҳамма нарсани сақлаб қўйишди. Спец одеждалар бор. Бор яғди кетди мана. Забуз кесадиган столларимиз, мелагонкалар. Бу ерда энг қизиги менга жуда ёққани аяка. Лисимни анақаси бор экан. Инкубатори бор экан. А, можем мы еще разок откроем инкубатор? Да. Спасибо. Да. Қарайлар, бір мартада 380-ті оны арыны қойса боларкен. 380-ті, мен хавас қылдым мүнге. Чырайлы қылып тақылап қойылген. Беймалал іштей ұрас. Ато біз битті, ікті, үшті, турті ойла кече, асал ары ойласынан файдаланамыз. Ерті бағар инкубатор қылыш үшін рамкеге бигудіні қойып, ічігі қоп қоямыз. Faqat narxi ham yaxshi. Bizni anaqamizda qancha 1000 dollar bo'ldi. 1000 dollar bo'ldi. U Polshadanmi, qayerdandir kelganda? Ha, lisin Polshkada adashmasam. Hamma narsasi tayyor. Olasiz, ishlatasiz. Solnichniy maska topdi. Solnichniy maska topdi. Buni bundan ham zo'rini biz yasab qo'yganmiz. Uydagini shu joyga qo'yib qo'yamiz. Bundan zo'rroq u. Ha, buni qara, ramka torta degan. Ha, buni ham o'zimiz yasab qo'yganmiz. Buni ham qo'yib qo'yamiz. Bu drolga, bu aka buni sizdan o'g'irlashibdi. Manta kartoshka qo'yasan. Мам тарам бен сыққа деген анықы механизмы бар, пасқа қысын сыққа деген көтерлесі. Бұны оғырлашып бірсіздің, а? Мәлі. Бұны медагонларыны көрсет қолды? Медагон. Менің плеустерді да қарайын. Бітті әлік болар. Бітті әлік, бәді кармушкасы болады, оның сеткасы есі түшіп болды. Тегіде сеткасы бар, бәді литок епілады. Бұнақасы епкенде әрке әрі кромейді. Бұнақасы епкенде хова айланып тұрады, бұл үшін әлі әмейді. Асал фарсовчиклар.
Мысалы, ярым килодан бир настройка кылып койсоңуз, идиш чейге коесуз, ярым кило тоза тизге топтоп берди. Буни ҳам нарха яхшигина. Мана нарха тенгеде. 28 миллион сом. Анчигина нарх экан. Қызық қымы деген. Бұл оди асал сақылы деген бойшықы мантан крани қылып бұшатып үйір ұрысын. Пұлдырып құжинам ұшидді баншынша асал қанша. Пашты 400-500 кілі асал кетті. Ағарай, несімді медау мүмкесі бар екен. Істің мақыл үші яқшы, лекен мәңгі кәп ұғычығы тасетарары оқмады. Чүнкі ойнар кәнді тез бүкіләніп, Ранканы қорыны кетіп қорады. И ранканы қорыны ұшанге барып, ранкалары сынышы мүмкін. Шын арсасы мәңгі мақыл болады. Бұл бақылады. Birinchi tomonni sekin aylantirib olamiz da, yarim asalni bo'shatib, ikkinchi tomonga aylantirib, ikkinchi tomonni bo'shatib, keyin uchinchi marta birinchi tomonni yana aylantirib olamiz ramka sinmaslik uchun. Bunda xuddi shu nastroyka qilsa bo'lar ekan, ozgina birinchi tomonni aylantirib berib, o'zi avtomatik ikkinchi tomonga aylantirib, keyin yana uchinchi tomonni tozalab berar ekan. Shu tomon menga juda yoqdi. Juda zo'r ekan, lekin narxi ham buni 1000 qancha? 1000 emas, 2000. 2000 dollarga yaqin. 900 1000 tenge, 1 milyon tenge, şimdi 27 milyon oladı. 25-26 milyon. Zaten ayağıdı ha? Zaten ayağıdı bu genelde, lakin bunu şükretken de 1200 dolar doydular ha, 8 tane ikisi mi? Şimdi esimde yok. Şuna kadar barbar. Hayat tarzını uzun kımatır o şekilde bir yerde. Ben narkına sorula çıksam, bazı narsalar asal narkı arzu olmayken bir yerde. Lakin koyan narsalar bizden kımatır olmanınca. Şunun için bizde valideki dükkanlar hem aslan biz hiç kanakında olmasından olursayken oladı. Hamma narsa bor, medagonlar bor. O'sha o'zimizga kerak bo'lgan narsalar bor. Reduktorlar bor, to'g'rimi? Tak. Forma yetkazishda bor. Asal sotilyapti. Formalar demak bor, hamma narsa. Tropikandagi yetdi mana. Ha, keyin Tropikandagi bularda polosqa bor ekanda, bular mana kerak bo'lsak. Tropides. Adashmasam bizda ham bo'lish kerak bu. Bularda aynan Tropikanasi mana endi mana shu yil endi boshlanayotgan ekan. Endi ba'zi arichlarda bor deydi, ba'zilarda yo'q. Ularda qo'rquv, nima qilamiz, qandoq etmaymiz deb men tushuntirdim. Qo'rqmanglar, hammasi mening nazoratim ostida dedim. Chunki bu narsa bu bo'lgan bizda ham, buni sekin normada ushasi bo'ladi deb tushuntirdim. Xursand qilib qo'ydik. Shunaqa. Nimani gapirmiz ekan? Yo'q, agar yo'lda yana bironta magazin uchrab qolsa, balkim o'shanga ham kiramiz. Agar uchramasa, yo'lda mana biron bir yaxshi ma'lumotlar olishgan gap qilamiz. Shunaqa hozircha bu magazindan yetar. Vokzalga kelib oldik, 3-4 ta joy aylandik, to'g'ri ko'p video qilmadik, asalarchi do'konida video qildik va video qilib nimalarni o'zimizga bildik. Qozog'istonda o'ziga yarasha plus tomonlari bor, o'ziga yarasha minus tomonlari bor. Plus tomoni mana hozir stansiya avtostansiyadamiz, hamma shaharga O'zbekiston deyarli hamma shaharga avtobus bor, bu juda plus. Kelasiz, ya'ni avtobus spalni yotib ketasiz bemalol. Mazza qilib ketasiz. Bu plus tomon, ikkinchi tomon to'xtaganda har bitta shu to'xtaydigan joylarida ovqatingizni yeysiz, plus namozxonalari bor hammasida. Masalan, hozir o'zi vokzalda ham bor namozxonasi. Bemuammosiz ekan. Plus tomon, yana bitta plus tomon, benzin bizga qaraganda ancha arzon. 92 benzin 5,5 ming so'm, 95 benzin 7,5 ming so'm bo'lib hisoblaganda bizdan ancha arzon. Lekin asal bu yerda arzon ekan bizga qaraganda ancha. Arzonroq. O'rtancha asallar 40 ming so'm, lekin asal ariq anjomlari bizga qaraganda qimmatroq. Shu medagonni ham ko'rsatdik, medagonni ham ko'rsatdik. Shuhratdagida bordi o'sha medagon 1400 dollar edi, 8 talik.
Birde altalik, kimin ne kimin hangi ama? Şunlar sana tahmin bildik uzunuz ya. İnvertar yani asbab anjomlar birde kumatra. Gushti gushti okat. Ha okat bilmiyor musun? Yedim yedim sonra arzara. Ama yok gushti okat gushti. Ha gush bilmiyim ben. O da halkı gush kuvirken. Çünkü hamma ovqatlar faqat go'shtli, go'shtli. Shurada o'dik suv bilan go'sht suzib keldi. Shunaqa. Lekin biz hech nima olmaymiz. Rahmat. Biror narsa olaylik. Rahmat. Obuldik, obuldik. Shunaqa. Xullas, yaxshi fikrlarimiz ham bor. Ja yomon fikrimiz yo'q desa ham bo'ladi. Faqat o'sha invertor shart qimmatroq. Shunaqa. Birinchi Qozog'istonga sayohatimiz. Yana hali xudo xolisa oldindek 3 marta kelamiz. Chunki bir ikkita kichkina shartnomalar bilan ovoramiz. Xudo xolisa yaxshi natijalar bo'ladi degan umiddamiz. Keldiga oxiri. Nima qildi ham turdi. Yo'q, vaqtlar. Do'stlar, 26-sentyabr Qozog'istonga borib keldik. Yarim kun dam olib, hozir Samarqandga ketyapmiz. Nabixon akamning oldilariga borib, bitta F0 ona arimiz bor hamda suhbatlarini, chiroyli maslahatlarini olib kelamiz. Qani ketdik. Возможна засада 400 метров. Возможно, засада. Камер нет. Я вас сам мара. Он сам не мог вас купить. Теперь маткана гузет. Мы знаем, как вы стекли. Маткана. Арен, а? Дуслар, сомси бутрудик, продавца кемки полда. Асаларыча хамказебе кеммиз. Asal sotayotgan ekanlar. Keyin biz ham bir asaldan yeb, bir 5 minut suhbat qilyapmiz. Zomindan siz aka? May qarating. Bular bizga buni sotmoqchi, bizlar bularga buni sotmoqchi. Bitta asal almashib qo'ya qolinglar. Almashib qo'ya qolinglar. Mayli, mayli. Yaxshi. Bo'ldi, istalik qoladi. Nima ekan nima gap? Asal sotish usuli? Marketing usullaridan biri. Offline da bu offline. Offline. Lekin bitta joyi bor-da. Ani pulni olib kelib, aka asal oling deb tashlab ketadi-ku. Bundan ko'ra bu yaxshiligi, agar nimadir nito bo'lsa, kelib asaling to'y ekanini deb aytib olasan-da. Adresni bilasiz-da bu yerda adresini. Bitayni bilasan har qanday. Ha, yuzga olib borgani kimligini bilmaysiz. Tashiydi, ketadi, qochadi. Okey, asal zo'r deydi, tashlab ketadi, bo'ldi, ketdi. Taxminiy narxini aytib o'tamiz-a. O'tgan yilgi paxta asal, aka o'tgan yilmi yo birinchi qachkami? O'tgan yilgi birinchi qanaqa asal, paxta asal, qotgan ekan 170 ming deyaptilar, shturchini yana bular 150 ming so'm ekan. Ichida 1.5 kilogacha sal yetmaydi, adashmasam. Kunjutniki ekan. Ha, kunjutniki. Bu paxtaniki. Shunaqa bitta tochka emas ekan bu yerda. Mana yana asal. Asal qur, asal. Uçamaz. Uçacak kalmaz. Yakın mı? Hastan bir sit geçti. Bana kadar en az patrosunu çula bulamadım. Şunun üstünde aç kuramadım. Bu uçum zingir sattım kabul kıldırı. Montik var abi. Uçum ortasından çıkış başlattı ha? Goldladım, goldladım. Kırnabat kıldırım sattım ki. Bilmiyorum koymayı. Bu çula bu şeyin bu. Tayı geçe koyattı. Endi u chiroqligi qabul qilgandagi xato. Machni umma tortgan tipda xudo. Men u machni tortardim. Yaxshi, yaxshi matka bo'lgan. Demak, yaxshi bu. Prosta shu qabul qildirayotganda sal xo'sh qo'yardim-da. Shunda itta, masalan, bugun kelib qo'ydim, abitdagi keldim, charchab keldim-da taqadim. Qabul qildimda kirib dam oldim, so'ng itta turib, endi qo'yib yuboraman-da, qo'yib yubordim, bilib, urolagini jinglar. Unchita zahri ham bor-u. Har kun chaqib yurganda bemalol o'tiradigan hozir zahri ham sezildi, kuchli chota. Haqiqiy nemetskiy zaharmi deyman-da. Bilmadim, bu uncha ko'p nima deydi maska ishlatmayman. Yo'q, mana bir qotib ketdi. Propolis bosganda hozir endi. Yo'q, yangi zasi yo'q. Buni bormi yo'qmi ko'ring? Bor, bor, bor. Tar o'shadan ko'rasizmi? Ha, men ko'rmayman. Achik to'qsin dedi. Svej urib. Kishi zo'rlik kerak. Yo'q, şu inanılmaz. Bunu ben tanıştığımda bilmiyorsunuz.
shuncha urug' qo'ygan, bizga keyingi yilga urug' qoldirdi. Menga hech qilib ana bu tomonda ekan. Nati mechin ha. Yamamda xursing. Ha, matka. Uf, duvaring qiti. Yaman bitta o'zi buni. Rasmga olib qo'y. Ne fokus o'rnatdim, Murod? Ne qiling? Nomini ko'rma. Bosib turlandi sal. Ustiga bitta bosib qo'yaram deydi. 57. Ya 257. Neçe? 257. Ha, 257 mi? Askerlerle ne dedi? 50, 50, 20, 21. 257. 100'den bağlı kitabı. Urgu yakışık uygu geldi ki Nabukhan'a ki hakikaten etken işte. Ha, bunu yap asal urgan, bağı gen buruk uygu. Bizim geriyen kursat koyuyduk. Germanya'dan geliyen fakat bu F1. F1 bo'lgan bilan namiravayni qilgan ekan-da, Nabixona shu o'sha seleksiyani o'zi o'rchitgan-da. Ablyotnikdan emas, o'zini uyida o'rchitgan, o'zini zengil qardi. Chiroyligini. Bu 2023 a? 24. 24. Ha, 24. Lekin menga AGT'ning formasi yoqdi-da. Ha, AGT o'zi. Shu oyoqlari ham chiroyli, chiroyli. Biz olgan anaqa F0imiz ham zo'r aka. Qovdasi qotdi. Qovda qotdi, nima deydan? Sen hosil undan uruq olsanglar bo'ladi keyin. Ha, zingirni nasib bo'ldi. Ha, bu anu biz olgandikida splashnoy emas chata. Bitta yarimta o'rtasida anaqasi bor, ha? Ha, chunki sirop ko'p tashigan. Sirop qo'yilgan, o'shanga uruq qo'ymaganda. Mana bu sirop qo'yibsiz-ku, shuni u yoqqa zalivat qilib yuborganda, shuni hisobiga. 3 ta anu solganda nima? 3 ta splashnoy uruq bor edi, salkan. Tak, bo'ldi. Keyin zo'r videolaringiz bo'lmoq, qarab turaman. Endi tog'da yurganimiz uchun qiziqasiz-da, bo'lmasam qatdan. Tabiatlar yo'q. Bir tabiat zo'r, atak biz o'zimiz zo'r bolalar emasmiz-a, tabiatimiz zo'r. Shunaqa do'stlar, 26-sentyabr, assalomu alaykum. Qayerga keldik, Navxonaga biz? Samarqand oblasi Oqdaryo rayoni. O'zi ham bir 6,5 soat yurilgan mashinada bor. Mazza qildik. Xudo xolasi kelib oldik, Navxon akam bilan ancha suhbat qildik. Matkalarni ko'rdik, videosini joylab yuboramiz o'rtasiga. Albatta joylaymiz. Undan oldin joylab yuboramizmi? Bir tura shuncha keldik, bir ikkita savollar berib sizni qiynab qo'yamiz endi. Qiynamasak ham. Nima keldik deganda o'zi gapi ochig'i zotdor ona arlarimiz bor. Bir emas, 3 ta bor. Biz 4-tinchisini ham sizdan olib ketamiz va o'sha siz baribir Germaniyaga shaxsan o'zingiz borib kelasiz, o'zingiz olib kelasiz. O'g'lingiz ham shu yerdalar. Shunga zot haqida Germaniyani tajribasi baribir sizda bor-da nisbatan bizga qaraganda. Chunki Germaniyada zotga qanchalik e'tibor berishadi, bizda qanchalik e'tibor berish kerak va o'zi o'sha bizda ba'zi tushunchalar bor-da, mesni ariga yetadigani yo'q. O'zimizni joylariga yetadigani yo'q. Zotlar yaxshi emas degan tushunchalar bor-da. Shunaqa tushunchalarni yo'q qilish payti keldimikan deyman-da. Yoki balkim uni ham bir balkim mesni ba'zi joyda yaxshimikin yoki zot yaxshimikin. Endi sizning fikringizda, siz endi baribir nasl mesnidan ham yaxshi, prosta unga bu yerda e'tibor berib tanlab olish kerakda. Masalan, 4 yillarni tanlab olish kerak. Matkani yaxshi e'tibor berib vaqtida uncha urug' ekishlar kechiktirmay qilish kerak. E'tibor berish kerakda. Endi u Germaniya bilan O'zbekistonning farqi asalarchilar, seleksionerlar edi. Bir-biri bilan shunday ahillar ko'rsangiz, aka-uka deb. Bir-biriga materialni mana bu ishlatsan, kamchilik bo'lsa aytasan deydi, u undan oladi, bu bunga beradi, bir-biridan ishtimoiy yashirmaydi ham. Mana shunchaki-da. Bizda buncha. Nega ularda bir-biriga partnershka yo'qmi? Yo'q. Ha, ana ertaroq paket sotib olish arzonroq qilib nima yo'q. Bir-birlariga materiallar tegin, bir-birlariga materialni beradi, bir-birlariga yordam berib, ana shunisiga men hayron qolaman. Yo'q, bizni ham Xudoga shukr, sizga sekin baribir mana hozir siz oldingiz keldik. Siz ham shu Germaniyaning tajribasini ko'rib, mana bizga yo'q demasdan sentyabr oyini oxiri bo'lsa, o'zi ona arib qolmadi dedingiz, men aytdim, bermasiz bo'lmaydi dedim. Shu o'zingizga olib qo'ygan zaxirani ham berib yuborasiz. To'g'ri. Shuning uchun bizada ham yaxshi, Xudoga shukr, bizanikini ham nima deydi, o'zingni joyini qadriga yetish kerak edi, boshqa joy qadriga qadrlashdan oldin. Demak, Germaniyada tushunishimcha deyarli 100%lik faqat zotdorlar bilan ishlashadi ularda. Zotdor, faqat zotdor bilan ishlaydi. Shunaqa, shunaqa, chunki biz ham zotdor ishlatamiz, doim biz ham qachonlardir zotdor ishlatishdan oldin o'zimizni jaydari mesni ariga yetadigani yo'q deb o'ylaganmizda. To'g'ri.
u fikirdan ketish uchun bir marta zotdor ishlatish kerak bo'ldi. Farqini bilasiz. Farqini shundoq bilasiz-da, o'zingizdan avtomatik 1 yil ichida zotdorga o'tib ketasiz. To'g'ri. Shunaqa ekan. Shuning uchun men o'zim ham hammaga tavsiya qilaman, baribir zotdorga yetadigani yo'q deb bilaman. Ha. Endi o'zimni fikrim, hech kimga uni majburlab sindirishga haqqim yo'q. O'zimizni ham Messini ham seleksiya qilsa bo'ladi. Uni uchun 2-3 tur yil umr o'tib ketadi-da. Chunki boyagida aytganingizdek, turtini tanlash, bitta onarini tanlab, 3tadan 3ta kriteriyasi bor-da ajratish uchun. Ani qishloq, ko'p asal hamda jahldorlik yana bir nima kriteriyalar bor. Uni ajratgunda 3 yil 4 yil o'tib ketadi. Undan ko'ra 100 dollardan ayamasdan zotdor ola qolsangiz bo'ladi, lekin o'zimizni kitoblarda ham aytganman, Messini ana o'sha anaqa kim edi oti? Krahotin deganda. O'sha 3ta pokazatel bilan har yili yangilab borsin, Messini arali ham menimcha ularga yetsa kerak. Faqat endi 4 yil umr uchun biz Kanada chegarasiga to'lamiz, undan ko'ra zotdor olamiz. Aytganish to'g'ri, Adam Seleksandrovni masalan bitta liniyani yaratish uchun 6-7 yil umrini sarflaydi. Yana eng kuchli Seleksandrovlardan. Germaniyada eng kuchli Seleksandrovlardan 3tasi birga yig'ilishib 7 yil ichida bitta liniyani yaratganda mana bu Elbonni. Shunda qaysi liniyalardan olib keldingiz? Shu yil hammasidan olib keldik. Elgon, Monte Carlo, Graf Rheinfels, Primorsk olib keldik. Anatolika, Saharenko olib keldik. Karnikalardan Peshe, Stroyzek, Zinger, Agata, Kreuz, Sklinar, keyin Hausruck, Hochgrad, Osterdal. Undan ziyod liniyasini olib keldik. Hammasi esingizda bor ekan, men esimda turman. Eshitgan yillarim ham bo'ldi, shuning uchun to'g'ri. Birinchi marta eshityapman, gap ochib. Masalan, Hochgrad, Osterdal, Hausruckla bilmaysizlarmi? Yo'q, yo'q. Chunki ular biz olib keldik, O'rta Osiyoga biz olib keldik. Qozog, Tojik, Qirg'iziston, O'zbekiston to'rtta davlatga biz olib kelyapmiz-da. Mana shu yangi liniyalar. Chunki men o'lim shu sohada o'sha seleksionerlar bilan birga ishlaydim. Asosan qaysi liniyalarga yana qayta zakaz ko'p bo'ladi? Biz Samarqand O'zbekistonimizga asosan Karnikaga talab katta Karnikaga. Bakuasiga ham bo'lyapti. Unga tog'li hududlardan keyin Bakuas bilan postoyanno ishlab o'rganganlar Bakuas oladi. Biz shaxsan o'zimiz ham o'sha Karnikaga ko'proq mehrimiz tushgan. Hozir ham Karnika oldik, bilgan bo'lsangiz. Keyin o'shani zotdor va zotsizni taqqoslaganda misol 100ta arisi bor odam, misol aytishi mumkin-da 150 dollar bitta onari, u qimmat deyish mumkin. Lekin siz adashmasam 150 ta oiladan agar 50 gramdan ko'proq asal olsangiz ham shu pulingiz chiqib keladi-da. Yoki 100 yarim kilodan ko'proq asal oling, bu 70 kilo asal degani. To'g'ri. Shunda hisoblab chiqsangiz, men taxminan bilaman, o'sha Messini arilar bilan zotdor arilarni gapi ochig'ini aytaman, yer bilan osmondek farqi bor deb bilaman. Endi sohangiz misol asalarichi bo'lmagansiz yoshligingizda. Yo'q, yo'q. O'g'lingiz asalarichilik. Shu sohada, demak, Germaniyada naslchilikda qaysi anaqa dedingiz, tashkilot dedingiz? Bavariya asalarichilik uyushmasi. Bavariya asalarichilik uyushmasi sizning o'g'lingiz o'sha yerda xodim. Seleksionerlar bilan birga ishlaydi. Birga ishlaydi. Shu o'g'lingizning tavsiyasi, ko'rsatmalari bilan siz bu matkalarni olib keldingiz va natijasini ko'ryapsiz, tanilyapsiz. Siz tanilganingiz uchun sizni tanibam, qidiribam, biz ham kelib, mana shu bilan gaplashib o'tiramiz. Lekin yaxshi odamlar baraka topyapti, rahmat aytyapti-da. Endi biz ham agar o'sha zotdor ona aridan baraka topmasak, aka 6.5 soat, 7 soat yo'l sarflab bitta ona ari uchun kelib ketmaymiz-da, chunki bilamizki, bitta ona arini hozir bitta qilgan harakatimiz bahorga borib bizga ancha yaxshi natija beradi-da. Shuning uchun o'ylaymanki, ishda yaxshi samarador bo'lish uchun kichkina-kichkina narsalarga ham e'tibor berilsa, vaqtida qilinsa, oxirida jujani kuzda keyin yaxshi sanamizda, aka, xudo xolisa. Shuning uchun men shaxsan o'zim zotdor tarafdoriman va sizlarga ham tavsiya qilaman zotdor ona arilar bilan ishlashga. Shunaqa. Ana qo'shimcha savollarimiz bor. Endi navxona kelaman, mana u bizda tanigan arichilar. Berib ko'ring, endi siz asalarichi maz ekansiz, lekin o'g'lingiz asalarichi. Shu sohada ishlayapti. Baribir sizga pul jo'natyaptilar, xudo biladi. Ozmi kammi? 5-6ta savol yozdik. Bizlar tanigan buyuk asalarichilarga berishimiz kerak bo'lgan savollar. Oddiy savollarda? Yo'q, shuncha savollarni biz promo ham qilsak bo'ladi. Masalan, qaysi seleksionerni aytsa, masalan, ko'p gruppadami, ana bo'lsa, biz promo
video uchrashuv qilib, promo. Misol uchun qarang, asalarichilik bilan shug'ullanib, oila boqsa bo'ladimi? O'zbekiston hududida. Bo'ladi, bo'ladi keyin. Qay darajada bo'ladi? Zo'r yashaysizmi, o'rta yashaysizmi yoki zo'rg'in arvez tortasizmi? Agar qiziqsangiz, yaxshi yashaydi odam. Qiziqish kerak, faqat agar qiziqsangiz hamma narsa qiziq bo'ladi. Endi mening fikrimcha endi fikr qo'shaman, asalarichilik emas. Oddiy bog'dorchilik qilsangiz ham, oddiy kartoshka eksangiz ham, faqat mutaxassis bo'lishing. Oddiy daraxt eksangiz ham yoki qo'y boqsangiz ham, o'sha sohada agar siz professional bo'lsangiz, bemalol o'zingizni o'zingiz boqib keta olasiz deb o'ylayman. Arichilik bu shunaqa sohaki, faqat afsuslanganim Almatada hozir bundan oldingi videoda biz magazinga kirdik Almatada, o'g'li keldi. Yurgan mashinalarni ko'rsangiz havas qilasiz. Ular faqatgina arichi. Qaysi Ford edi? Ford pickup edi, xullas esimda yo'q, 1000 dollar. Toyota Tacoma'ga o'xshaydi. Tacoma'ga o'xshagan mashinani shunaqangi chiroyli qilib, hozir Kamchatkaga mashinada sayohatga ketyapti. Afrikadan keyin oldin Toyota Camry sida Parijga borgan, undan oldin Marokkoga borgan. Ya'ni o'zining sohasining yetuk mutaxassisi boshqa asalarichilik bilan shug'ullanib borib, agarotda ishlab kelmaydi, qo'y boqib kelmaydi yoki bozorga borib savdo qilmaydi, faqat asalarichilikda mustahkam bilimga ega bo'lgan, hozir o'ziga juda to'q yashayapti. Ya'ni bizda ham O'zbekistonda bor, men o'ylaymanki, men ko'rganman, bor o'zimizda ham shunday qiziqgan mutaxassislar bor. Siz aytgandek, вообще ina markalar, uylar, qasr, shu asalarning atasidan. Lekin o'ylovi, kelin, pilin, o'ylovi yo'qchilar. Faqat o'ylaydi. Pilin bilan yondashadi, jamoaviy ish qiladi. Kelinlar bilan birga chiqib ketadi, palatka qilib yashab, jon bir ko'rdimmi? Aytganingizda millioner bor. Ya'ni birinchi savolimiz javobi asalarichilik bilan bemalol yashasa bo'ladi. Yo'q, yo'q, faqat qilib ozgina ilm o'rgansa. Qiziqish kerak. Shu shunaqa. Izlanish kerak. Murod bilan yaxshi yashayotdik. Zo'r o'zi ham. Yana savollarim bor, qiziqarli. Endi baribir Nabixonaga qiziqdi, mana bizda auditoriya asosiy asalarichilar kuzatiladi-ku, mana siz naslchilik olib kelasiz chet eldan. Sizning fikringizni menimcha diqqat bilan eshitayapti. Eshitadigan muxlislarimiz bor bo'lsa kerak deb o'ylayman. Etchi. Asal arichilikda sizni qilgan eng katta xatoingiz ekan. Endi siz asal arichilik emas, seleksiya. Shunaqa holatlar bo'lganmi, masalan, ona ari olib kelishdi, baribir trijonku. Qayerdadir qimmatga tushgan xatoingiz. Nobud bo'lib qolganmi yoki bir aeroportni noto'g'ri olib kelganmi, sizga hujjatlarda muammo bo'lganmi, shunaqa holatlar bo'lganmi, bo'lmaganmi? Yo'q, hujjatlarda bo'lmagan. Masalan, qonuniy pasport ijro qog'oz olib kelamiz. Lekin bo'lgan bugun anu masalan olib kelamiz-ku biz. Odamlar o'ra holatda bitta ko'rayapti, bitta ko'raydi, uchta holatda. Chunki kilitga tishik-tishik-ku. Oyoqchasi chiqib turar, o'sha vaqtda ezib qo'yiladi. Ushlab sindirib qo'yganlar bo'lgan. Oyog'ini uchini. Lekin bitta qiziq fakt, tanlab-tanlab baribir hammasi ketadi. Ketadi-ketadi. Tanlab-tanlab barin jizin deydi-ku qozoqlarda. Shunaqa. Ya'ni tanlaydi, lekin bari ketadi. Tanlab-tanlab hammasi ketadi baribir. Tak. Asosiy kasbingiz nima ekan o'zi Nabixon aka? Men asosiy kasbim ustachilikim je. Uylar qilganman, nuldan. Duradgor. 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 Yaxshiliklarni o'zingiz yasaganligingiz sezdim-da. Ona ari bu sizga qo'shimcha ish desa ham bo'ladi. Qo'shimcha ish. O'g'lingiz bu sohaga sizni tortdi-da? O'g'lim tortdi-da. Siz ham o'rganing, qiziqing deb o'g'lim tortdi. O'g'lingiz tortdi. Shuncha xizmat qilasiz, ya'ni ona arlar olib kelib berasiz, bu ham bir. Hozir bu seleksiyaga yopishganingizdan beri ustachilik qilmayotgan bo'lsangiz kerak. Yo'q, hozir qilmayapman. Malika savol berdi. Nima edi yana? Siz o'qimasiz, sizga o'zim o'qimayman. Bizning asalarichilarimizning eng ko'p xatosi, eng katta xatosi nima deb o'ylaysiz? Biz O'zbekistonni baribir kuzatgansiz-u. O'zbekistonni aytdim-ku, boshida ham bizakini xatosi, farqi chet elligi bilan. Bizda asalarichilar bir-biridan yashirar ekan, bir-biriga o'rgatmay ekan. Ya'ni ilmni yashiramiz, shunaqami? Ilmni yashiramiz, ha? Ilmni ham, sirini ham. Sirini, o'sha asalarichilik sirlarini yashirar ekan. So'ng bu yerda almashuv yuvarganda masalan bitta zotni o'zi tekshirib borib, yaxshi hamma narsadan yaxshi rezultat beradimi? Masalan, ular bir-biriga beradi. Mana bu aytma deydi bizda. Bizda chimga aytma deydi. Yo'q deydi. Shuning uchun rivojlanish orqadami deyman nimancha. Aslida qanchalik bersang, shunchalik baraka kirishini bilmasang. Yevropada unday emas. Bir-birlariga materialni berib, tekshirib ko'rib,
Ben tekşirdim şimdi böyle dedin, ne böyle? Ulega pul muhimmasdi, kasb birga ko'rsatib, aql birga ishlaydi. Kasbga mehri bor-da. Kasbga mehri bor. A bizda o'sha kasb orqali pulga mehrimiz bor-da, kasbga emas. Shuning uchun ham pulim rizqim u olib ketadi deb yashasak kerak. Ular kishi bo'lib turadi, o'sha bir-birimini. Fikr almashlar. Shuni farqi bor-da bizning O'zbekiston munaqadiki. Asalari sohasiga qiziquvchilarga nima maslahat bergan bo'lardingiz? Yoki asalari bilan nimadan boshlashsin? Boshidan olib e'tiborli bo'lib, keyin ustoz asalarchilardan maslahat olib. Ha, ustoz shogird ananasiga amal qilishini so'raydi. Ustoz shogird ananasiga. Ha, o'z boshimcha qilsa albatta qo'qiladi. O'z boshimcha bilan yerishi bo'lmaydi. To'g'ridi bu. Maslahat so'rab, masalan ko'p yillik asalarchilar bor. Bittasini ushlab olish kerak, ustoz deb yopishib olish kerak. Ulardan o'rganib, asosda boshidan boshlash kerakda. Ha. Birdan u asalarchi bo'ldim deb katta xato qilib qo'yadi. Shunaqa, ya'ni u o'sha qilgan, o'sha inson qilgan xatoni bundan oldin kimdir qilgan. Qilgan, to'g'ri. O'shani surab surishtirib ustozdan o'rgansa, bir necha yil va bir necha million so'mlik mablag'ni tejab qolish mumkin. Tejab qoladi. Yildan yutiladi. Shunaqa, ya'ni azgina ayamasdan ilm olinsa, 5 yil, 6 yil, 4 yil kimdir qilgan xatosini takrorlamaydi-da, vaqtdan ham yutadi. Shunaqa samaradorlik ham ko'p bo'ladi. Shu narsa. Bu asalni Mahmudga qo'yib qo'y, al asalimni ko'rmayaptimi? Keyin men o'zimni shaxsiy bitta savolim bor, faqat asosan men asal arichilarga bermoqchiman. Lekin navixonamga ham beraman. O'zimni shaxsan qiynaydigan savol, chunki guruhlarda juda ko'p ko'ramiz-da. Asal arig'ida bizda asosiy muammo qishlash masalasida. Arim o'lib qoldi qishda shuncha yoki shuncha arim o'lib qoldi, yaxshi chiqmadi. O'sha asal arilarga qishda sun'iy ozuqa, kandi va hokazolarga fikringiz qanaqa? Kandi Germaniyada kandini bermaydi qishda. Kandini hozir beradi, hozir. Uch kun vaqti kandida. Ha, yaytsi klatka, tuxum kudirish, ichida vitamini bor. Ha, uch kun itni hozir kandi bersa bo'ladimi? Germaniyada. So'radim masalanlardan, kandini qishda bersa zarar deyapti, hozir berish kerak. O'sha kandida endi vitaminlar ham bor-da. O'shani yegandan keyin urug' quyish ko'paydi, o'sha urug' bilan birga qishga kiradi-da, yosh arichalarini. Hamda kandini zaxira ham qiladi. Zaxira ham qiladi, ham urug' quyish ham yaxshi bo'ladi. U kandini qishda bersa zarar ekan. Qishda ular invertsirob beradi. Invertsirob bu, ya'ni o'sha tarkibi asalga maksimal yaqinlashgan sirob. Agar oziqa bo'lmasa-da, bo'lmasagina. Agar oziqa bo'lmasa, invertsirob beradi. Bo'lmasa, qishda umuman bermaydi. Lekin odatda meni bilishimcha ular o'sha qishki zaxirani qilishadi. Qilib qo'yadi. Ya'ni men ham o'sha tavsiya qilardim va meni doim o'sha guruhlarda qiynaydigan o'sha savol-javoblar. Ariga kandi berdim, yana bersam bo'ladimi? Mening fikrimcha, shaxsiy fikrim, endi hech kimga majburiy emas. Hozirgi paytda arilarni oktyabr o'rtalarigacha deb bilaman. Bilmadim, balki xatodir, balki oktyabr oxirigachadir. Mart oyigacha yetadigan oziqani to'liq ariga ta'minlab berish kerak. Va arini qish bo'yi bezovta qilmaslik kerak deb bilaman. Yo'q, chunki hatto arizni qo'ygan joyda daraxtning shoxlari yashikka tegsa ham ariga zarar ekan qish bo'yi. A biz shovqin. Anuni aytib bering, tegidan turib o'tgan mana qishda bo'ldi. Bizga yaqinda shu Germaniyada juda obro'yli, nima deydi, seleksioner Karnika Kroys, seleksioner bilan Aris Kroys bilan uchrashdik, uyiga borib, asalga ishlaydigan liniyalarni ko'rsatdi. 50 ta yashik qilib qo'yibdi, 50 ta yashik. Navoiz. 10 ta yashik qo'yilganda bitta yashik yo'q. Yana 10 ta yashik qo'yilganda yo'q. Bitta joyda yo'q-da. So'ng biz savol berdik. Bedadada yer osti suv yo'li o'tgan dedi. Ana shuni ta'sir qilayotganda qishdan chiqmaydi. Men buni dedi 4-5 yil tekshirdim dedi. O'lyapti. O'lyapti, faqat eminda shida o'lyapti. Belgilab qo'yardim dedi. So'ng bo'yicha mutaxassislar chaqirdim dedi. Ular tekshirdi dedi. Chizib belgilab berdi. Yer osti suv o'tgan, yer osti suv o'tgan dedi. Keyin man dedi, ega yashik qo'ymadim dedi. Hech qaysi o'lmaydi dedi. Agar
Yana qo'ysam yana qishdan chiqmaydi ular deyapti. Yer osti suv yo'li ta'sir qilaydi. Nimadir o'shani hisobiga demak, oilada xotirjamlik buziladi-da mana shuncha. Ha biz kandi berganda yoki qishda kovlaganda qanchalik buzamiz oilaning tinchligini? Ichidagi klimatni buzamiz-ku. Shuning uchun ruslar maqolini bundan ham oldin aytib o'tdim. Tarjimasida nimadir ekan, asal arini qish bo'yi qiladi, asal arichini qishda qiladigan eng og'ir ishi bor ekan, bitta og'ir ish. U ish qiyin ish ekan. Nima ish desa, arini bezovta qilmaslik ekan. Bir qo'lar ekanmiz. Nimadir qo'lagimiz keladi, bitta ochib ko'rgimiz keladi. Lekin u ish qilmagan ma'qul ekan. Shuning uchun qilmagan. Mart oyigacha o'zimiz yetgan. Ana u suv masalasini aytdingiz-ku. Qishda ham agar mamta turib o'tgan bo'lsa, imini shu joy erib turadi. Qor vodoprovod ko'chada qor yuradi, mashinada yuramiz. Qattiq erib turgan bo'lsa, tegidan demak, o'sha joy erib, menimcha vlažnost ko'tarib tursa kerak-da. Qishda arining eng katta dushmani namlikku. Demak, namlik ko'tarib yuborishi mumkin. Balkim shu ham sababchi bo'lishi mumkin. Balkim yer osti suv yo'li bor deyapti. Ula pastanchiga ham uladi. Tekshirdi. Bu professionallar olib tekshirib turgan yer osti yo'lini tovib bergan. So'ng o'sha yerdan yashiklar olib qo'ygan, qo'ymagan yashik yaxshi-da. Qo'ysam dedi, yana qishda chiqmagan ularni. Qanasan? Endi anaqamiz hammani ko'plarni qiziqtiradigan savol, o'sha podpischilarimiz kimdir ona ari olmoqchi bo'lsa, qachon endi sizga murojaat qilishadi? Nasib bo'lsa Mart 12-15 lariga olib kelamiz deb plan qilyapmiz. Borib Germaniyada shu 30 avgustda shartnomalar qilib keldik. Yangi 25 matkalar olib kelamiz Argentina, Janubiy Argentinadan. Uchib kelingan, chunki ularda yoz bo'ladi-ku. Endi Argentinada bizda qish bo'lsa edi, yoz bo'ladi. Dekabrda o'zi matkalar chiqadi. Yanvarda urchiydi, kontroldan o'tib Mart oyiga chiqadi. Chiqadi. Yangi 25 Grafrainet, Elbon, Montikola. Men zakaz beradiganlar uchun martni boshlaridan sekin sizni tepadagi nomerlaringizga sekin telefon qilib yozdirib qo'yursiz. Men Karnikani qishdan chiqqanini zakaz qilib qo'yibmiz. Karnika Zinger, Karnika Agata, Sklinar zakaz qilib qo'yibmiz. Bu qishdan chiqarib hozir seleksiyaga qishga kirgizgan. Bahorda olib kelamiz. Bizlar o'zimizda odamlar bo'lgan bu martga sotaymiz. Klientlarimiz bor, ular bahorda oladi faqat. Yozda olmaydi. Faqat bahorda oladi, shular uchun biz zakaz qilib qo'yibmiz-da. Shunday shunaqa. Yana bitta savol beraman, Abuxon aka uzr endi. Bitta oiladan qanchagacha asal olsa bo'ladi? Biz bu bo'lmaydi, Yevropada o'zim borib ko'rganman, shu yashiklar ko'tarib, shu asal olishlarda qatnashganman. 130-150 kilo berganini ham ko'rdim. Mana karrikalarda 75-90 kilo berganini ham ko'rdim. Mana biz yengil 90 kilo beramiz. Abu sklenarlar 75 kilo beradi. O'zim ko'rganman, qatnashganman shu asal olish jarayonlar. Shu, mana bo'ldi. Bizda bu yil rekordmenimiz 50 kilo asal berdi. Rekordmen. Aynan rekordmendan ikkinchi asal kachka 50 diastazali al asalli asaldan sizga ajnabiy probga olib kelganmiz. Rahmat. Tatib ko'ramiz. Lekin hech bo'lmas. Sizda bu tonlarda asal juda zo'r bo'ladi. Juda zo'r bo'ladi. Asl bo'stonlik asal bo'yicha yaxshi ko'rsatkichda. Yaxshi ko'rsatkichda. Endi baribir bizda ham ichida ozgina har xil arachilar ham bor, lekin bo'stonlikda asalni Germaniyaga, Bavariyadan Grafrainet, Montikola seleksiyasi, Stefan Lufka oborganmiz bo'stonlik asalni yib ko'rdim, hayron qoldim. Shirinligi ham kuchli ekan deyapti, tekshirib ko'rdim, laboratoriyaga tekshirdim. O'zini Germaniya, o'zini arisidan, o'zini asaldan kuchli ekan bo'stonlik. Bo'stonlikdan bitta klientimiz bor. O'sha beruvdi-da bir litr bizga. Siz uni o'zimiz yemadikda Stefan Lukko bo'ldi. U yib hayron qoldi, so'ng laboratoriyaga olib borib tekshirtirdi ham kuchli chiqdi biz bo'stonlikdan asalni. Stefan Lukko. Hozir buni yuribsan-da asal deb. Aka, rahmat qattiq. Mayli, bizga sizga o'xshagan rivoj. Salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat.